Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, подписаться va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda yana bir tashkilotga qamoqxonalarga monesizlik kirish huquqi berildi. Osiyo Olimpiya kengashining bosh assambleyasida Otabek Umarov bugun taqdimot o'tkazdi. Ijtimoiy tarmoqlarda gaz заправка da olingan video tarqalmoqda. Unga gazga navbatda kelgan fuqaro karnay-surnay chalib xursandchilik qilayotganligini ko'rish mumkin. Yulduz Usmonova og'ir vaziyatda qoldi. O'zbekistonning birinchi prezidentini Islom Karimov qiyofadoshi topildi. O'zbek-qirg'iz chegarachilari 10 bosh ot sabab muzokara o'tkazdi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalida kuzatib borishingiz mumkin. Yana bir tashkilotga qamoqxonalarga monesizlik kirish huquqi berildi. O'zbekiston Respublikasida korrupsiyaga qarshi kurashish tizimini takomillashtirish munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun 2021 yil 19 noyabrdan kuchga kirdi. Qonun bilan Jinoyat ijroiya kodeksi, jinoyat ishini yuritish chog'ida qamoqxonada saqlash to'g'risidagi hamda ma'muriy qamoqni o'tash tartibi to'g'risidagi qonunlarga qo'shimcha kiritildi. Endilikda qonun bilan Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi xodimlari korrupsiyaviy huquqbuzarliklar sodir etilishini o'rganish va tahlil qilish uchun jazoni ijro etish muassasalariga monesizlik kirish, hujjatlar bilan tanishish huquqiga ega bo'ladi. Osiyo Olimpiya kengashining bosh assambleyasida Otabek Umarov bugun taqdimot o'tkazdi. Bugun Birlashgan Arab Amirliklarining Dubay shahrida Osiyo Olimpiya kengashining bosh assambleyasi bo'lib o'tadi. Mazkur tadbirdan avval tashkilot ijroiya qo'mitasining yig'ilishi bo'lib o'tgan. Yig'ilish kun tartibida qit'amiz sportida kutilayotgan yirik kompleks musobaqalarda tayyorgarlik ko'rish bo'yicha fikrlar almashilgan. Ma'lum qilinishicha, bugun o'tadigan 40 bosh assambleyasida tashkilot vitse-prezidentlari, jumladan Otabek Umarov olimpizm targ'iboti, uni yangi bosqichga olib chiqish, belgilangan kompleks musobaqalarga tayyorgarlik haqida taqdimot namoyish etishadi. Oybek Qasimov tadbir ishtirokchilarini mamlakatimizda Toshkent 2025 Yoshlar Osiyo o'yinlariga tayyorgarlik bo'yicha olib borilayotgan ishlar bilan tanishtirishi ma'lum qilingan. Ijtimoiy tarmoqlarda gaz заправка da olingan video tarqalmoqda. Unga gazga navbatda kelgan fuqaro karnay-surnay chalib xursandchilik qilayotganligini ko'rish mumkin. O'zbekistonning birinchi prezidentini Islom Karimov qiyofadoshi topildi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ilhom Farmonovning o'g'li Islom Farmonov Instagramdagi sahifasida tashqi ko'rinishi O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovni eslatuvchi odam bilan tushgan suratni joyladi. Islom Farmonov suratda "Sizlar ham o'xshatdinglarmi?" deb izoh qoldirgan. Post izohiga ko'plab foydalanuvchilar haqiqatdan ham suratdagi inson Islom Karimovga o'xshashini yozgan. Foydalanuvchilardan biri bu insonning ismi Alisher Rahimov va birinchi prezident kabi samarqandlik ekanligini aytgan. Ba'zi foydalanuvchilar hazil tariqasida ba'zi takliflarni yozib qoldirgan. "Tirik ekanlar-ku, qaytarib olib kelib qo'yinglar, benzin narxini tushirib bersinlar", dedi izoh qoldiruvchilarning biri. O'zbek-qirg'iz chegarachilari 10 bosh ot sabab muzokara o'tkazdi. Qirg'iziston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasining Jalolobod viloyati chegara xizmati xodimlari o'tlash vaqtida O'zbekiston hududiga o'tib ketgan 15 otni Qirg'iziston fuqarosiga qaytarib berdi. Qirg'iziston chegara xizmati xabariga ko'ra, 17 noyabr kuni So'qoq tumani Orol qishlog'ida yashovchi fuqaro O'zbekiston hududiga o'tib ketgan otlarni qaytarib berishni so'rab chegarachilarga murojaat qilgan. Uning so'zlariga qaraganda, 14 noyabr kuni o'tlayotgan vaqtida otlarni bir muddat qarovsiz qoldirgan. Qayd etilishicha, otlarni qaytarish bo'yicha Qirg'iziston va O'zbekiston chegarachilari o'rtasida muzokara o'tkazilgan. Natijada barcha otlar Qirg'iziston fuqarosiga qaytarilgan. Ta'kidlash joiz, ikki respublika chegara bo'linmalarining bunday tezkor hamkorlikni Qirg'iziston O'zbekiston qo'shma davlat chegarasidagi muammoli masalalarni samarali va tezkor hal etish imkonini beradi. Yulduz Usmonova og'ir vaziyatda qoldi. Yulduz Usmonova 20 ta qo'shiqni bekor qilgani va buning sababini aytdi. Manda bo'laveradi degan narsa yo'q. Konsert programmasi ham shu. O'xshamasa, buzib, boshqatdan yozishni boshlayman. Konsertdan oldin 20 ta ashulani programma o'xshamagani uchun аннулировать qilib, hammasini boshqatdan yozib, boshqa Ijtimoiy tarmoqlar bloklanishiga qarshi murojaat rad etildi. Mening fikrim portali internet platformalari bloklanishiga sabab bo'layotgan moddani bekor qilish haqidagi murojaatni ko'rib chiqib, uni ovozga qo'yishni rad etdi. Ma'lum qilinishicha, kuchga kirganiga bir yil bo'lmagan qoidalarni bekor qilish haqidagi takliflar qabul qilinmaydi. O'zbekistonda ijtimoiy tarmoqlar bloklanishiga sabab bo'layotgan shaxsga doir ma'lumotlar to'g'risidagi qonunning 27 birinchi moddasini bekor qilishni so'rab yuborilgan jamoaviy murojaatlarni veb portalga joylashtirish rad etildi. Mening fikrim jamoaviy murojaatlar portali moderatori qabul qilingan paytidan bir yil muddat o'tmagan hujjatga doir masala portalga joylashtiriladigan murojaatlarning predmeti bo'lishi mumkin emasligi bildirilgan. Mening fikrim veb portali orqali elektron jamoaviy. Jamoaviy murojaatlar berish va ularni ko'rib chiqish tartibi to'g'risidagi nizomning 11-bandida mazmuni va ma'nosiga ko'ra veb portalga kelib tushgan, joylashtirilgan murojaatlarga o'xshash bo'lgan yoxud qabul qilingan paytidan e'tiboran bir yil muddat o'tmagan, vakolatli davlat organining qarori qabul qilib bo'lingan murojaat Mening fikrim veb portaliga joylashtiriladigan murojaatlarning predmeti bo'lishi mumkin emas. Ya'ni mazkur qoidaga muvofiq sizning 746 21 sonli murojaatingizga bildirilgan O'zbekiston Respublikasining shaxsga doir ma'lumotlar to'g'risidagi qonunining 27 birinchi moddasini bekor qilish haqidagi taklifingiz 2021 yilning 16 aprelida kuchga kirgan bo'lib, mazkur masala u kuchga kirgan sanadan e'tiboran bir yil muddat o'tgandan so'ng Mening fikrim veb portaliga ko'rib chiqildi. Shu munosabat bilan murojaatingiz Mening fikrim veb portaliga joylashtirilmasligi ma'lum qilindi, deyiladi moderator javobida. AI 80 markali benzin narxi 9,5%ga pasaydi. Hafta mobaynida AI 80 markali benzinning birjadagi narxi 9,5%ga pasaydi. Bu haqda Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi axborot xizmati xabar bermoqda. 15-19 noyabr kunlari O'zbekiston Respublikasida tovar xomashyo birjasida o'tkazilgan ochiq birja savdolari yakunlariga ko'ra, AI 80 markali avtomobil benzinining o'rtacha sotilish narxlari mahsulotning bir tonnasi uchun 9,5%ga pasaydi. Hafta yakuniga ko'ra birja bozorining mazkur sistemasiga taklif darajasi 3,1%ga o'sgan. Shuningdek, birja savdolariga qo'yilgan benzin hajmidagi kichik bir tonnalik lotlarning ulushi 6%dan 30%gacha oshirilgan. Buning natijasida birja savdolari orqali benzinni sotib olgan xaridorlarning soni 32 tadan 143 tagacha, ya'ni 4,5 baravarga o'sgan. Avvalroq xabar berganimizdek, Xalqlar do'stligi bekatidagi holat mas'ullar tomonidan batafsil o'rganildi. Vaziyatga oydinlik kiritilishicha, konsertdan so'ng ommaning ko'payib ketganligi sababli kassaga kirish yo'laklarida tirbandlik yuzaga kelgan. Shu sababdan kirish qismida tartibsizlik bo'lmasligi uchun yo'lovchilar ma'lum qismga ajratilgan holda o'tkazilgan. Saakashvilining Rustavi qamoqxonasida narsalarni yig'ishtirayotgani aks etgan video tarmoqlarda e'lon qilindi. Sobiq prezident Gildani qamoqxonasi klinikasiga o'tkazildi. Rossiyada 6 nafar o'zbekistonlikka hukm o'qildi. Rossiyaning Novosibirsk shahrida 6 nafar o'zbekistonlik migrant xonada ishlaydigan xitoylikka hujum qilgani uchun sud qilindi. Ulardan biri qotillikda ayblandi. Novosibirsk sudi hukmiga ko'ra, hujum qilganlarning 5 nafari 8 yildan 10 yilgacha muddatga koloniyaga jo'natilgan. Qotillikda aybdor deb topilgan yana bir o'zbekistonlik 16 yil umrini qamoqda o'tkazadi. Qayd etilishicha, jinoyat guruhi 2019 yilning yozida issiqxona majmuasi hududida ikki marta Xitoy fuqarolariga hujum qilgan. Talonchilar xitoyliklarni kaltaklab, buyumlarni talon-taroj qilishgan. Hujum paytida xitoyliklardan biri halok bo'lgan. Hujumlar natijasida yetkazilgan zarar 1,7 million rublga baholangan. 16 yoshga to'lmagan bolalari bor yolg'iz onalarga soliq imtiyozi qo'llaniladi. Ikki va undan ortiq 16 yoshga to'lmagan bolalari bor yolg'iz onalar uchun soliq imtiyozi qo'llaniladi. Bu haqda Adliya vazirligi xabar bermoqda. Qonunchilikka ko'ra, ikki va undan ortiq 16 yoshga to'lmagan bolalari bor yolg'iz onalarning mehnatga haq to'lash eng kam miqdorining 1,41 baravari miqdoriga daromadlari soliq solishdan ozod etiladi. Bu imtiyoz har bir bola uchun fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish organlari tomonidan taqdim etiladigan ma'lumotnoma asosida beriladi.